Assalomu alaykum barchaga. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Beshkapa MFDamiz. Biz bu joyga навес qilib berganmiz. Xo'p. 7 metrga 15 metr bo'lgan 105 kvadrat. Kvadratini atiga 280 mingdan chiqadi. Profillari, шиперlari, установка qilishlarimiz, kelib xizmat qilib berishlarimiz hammasi atiga 280 mingdan chiqadi. Bu joyga nima uchun qilib berganmiz? Yog'och qurilish materiallari sotiladigan joy. Bu joyga сосна, teraydi, обрезной бруслari chiqadi. Shunaqa narsalar tergani pana joy qilingan. Бюджетный variantda qilib bering, бюджетный variantda qilaylik deyishganligi uchun бюджетный variantda qilib berganmiz. Agar sizlarga ham xuddi shunaqa навес, бюджетный variant kerak bo'lsa, shunaqa joyingiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol aytsangiz, murojaat qilsangiz, sizga ham tayyorlab berishimiz mumkin. Atiga 280 mingdan chiqadi. Bu nimamiz 100 kvadratdan oshiq bo'lgan joylarga 280 mingdan chiqadi. Vodiy bo'ylab qilib beramiz xizmatimizni. Xo'p, o'tgan yili nari tomonga qilganmiz, bu yil bu tomonga qilganmiz. Xudo xohlasa, juda ham chiroyli. Misol uchun, бюджетный variantda краскаsi yo'q, lekin garantiyasi 15 yildan 20 yilgacha garantiya bersak bo'ladi. Chunki materiallarni ikki стенкаda qilganmiz, 8 8 4 4 profildan tayyorlangan bo'lgan. Xudo xohlasa, agar xuddi shunaqa joyingiz bo'lsa yoki ishxonangiz bor yoki fermangiz bor, shunaqa joylarga shu бюджетный variantda навес kerak desangiz, 100 kvadratdan oshiq joyingiz bo'ladigan bo'lsa, 280 mingdan qilib beramiz. Xudo xohlasa, pastdagi nomerlarga telefon qilsangiz, to'liq ma'lumot beramiz. 24 soat xizmatdamiz, telefon qilaverasizlar. Ha, bizga obuna bo'linglar, layk, подписка, o'zlaringizni fikrlaringizni kommentariyada qoldirsalaringiz bo'ladi. Xudo xohlasa, salomat bo'ling.